Hani aşkara tarihibge ruhsat bo'lmagan, aşkara davatge ruhsat bo'lmagan bir paytda asta sekin atrofdagi Quraysh kofirlari bu narsadan boxabar bo'lib qoldilar va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga qattiq qarshilik ko'rsatdilar. Eng achinarlisi o'zining amakisi bo'lgan Abu Lahab va uning ayoli qattiq ta'sir qildi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam bu yo'ldan qaytarishga harakat qilib ko'rdilar. Ammo payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zlarini oldiga Alloh qo'yib qo'ygan buyuk vazifani bajarishlik uchun har qanday mashaqqat va mushkilga rozi edilar. Ana bundan keyin asta-sekin Abu Jahl va boshqalar utbalar ular sekin-sekin o'zlari bu narsadan boxabar bo'lib to'planib majlis qilib nima bo'lyapti, yoshlarimiz qayerga qarab ketyapti, nega butlarimizdan yuz o'giryapti deb g'azablanadigan bir paytda edi. Abu Bakr Siddiq payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga keling, Ka'bani oldida bir Qur'on o'qiylik dedi. Rasulimiz alayhisolam: "Ya Abu Bakr, hali Alloh bunga amr qilgani yo'q. Hali biz zaifmiz. Oshkora gapirmasligimiz kerak" deyishlariga qaramasdan Abu Bakr Siddiq Ka'ba oldida Qur'on o'qiyordilar. Buyoqda turgan Abu Jahl, Abu Lahab, Utba va boshqalar ko'rib bir-birlariga qarab nima deyapti bu? Bizning Ka'bamiz, butlarimiz atrofida Muhammad alayhisolatu vasallamda aytgan gaplarni aytyaptimi dedilar va u joyda payg'ambarimiz alayhisolam birga edilar. Ular kelib ularni ura boshladi. Aziyat boshlandi. Alloh bir deganligi uchun, Rasulimiz barhaq deganligi uchun kaltaklanishlik boshlandi azizlar. Ana o'sha joyda Abu Bakr Siddiq xijolat bo'lib payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga kelayotgan toshlarni ko'hrayi bilan to'sar, yuzlari bilan to'sar, payg'ambarimizga ozor yetmasin deb turar edi. Lekin birdan yiqilib tushdilar. Utba yugurib kelib qo'lidagi kovushini olib Abu Bakr Siddiqning yuzlariga chunonam urdiki, Abu Bakr Siddiqning burni sinib ketdi. Yuzlari shib ketdi, behush bo'lib qoldi. Birdan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu va qavmdoshlari kelib ularni atrofini himoya qilib Abu Bakrni qutqarib olib ketdilar. Bir necha kun behush bo'lib yotib qoldi. Birdan ko'zini ochdi. Ko'zini ochganlarda oldalarida onalarini ko'rdi. Qavmi qarindoshlari o'rab turardi va o'ziga kelganligidan mamnun bo'ldi. Ammo Abu Bakr Siddiqni ko'zini ochib birinchi aytgan gaplari nima bo'ldi bilasizmi? "Voy, jonim og'riyapti" demadilar. Ko'zini ochib birinchi aytgan gaplari Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga nima bo'ldi dedilar. O'zlarini da'vatga olib chiqib qo'yib, Rasulimiz sallallohu alayhi vasallamni kaltaga qo'yganligi uchun ming xijolat bo'ldilar. "Nima bo'ldi?" dedi. Afsuski, u paytda onasi musulmon emas edi. Otasi musulmon emas edi Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu. Onalari g'azablanib ketib, "Qo'y o'sha odamni" dedilar. "Mana shu odam bilan bo'lganingdan beri boshing baloda" deb jahli chiqdi. "Onajon, Rasululloh haqida bunday gap gapirmang" dedilar. Bunday deyishdan qaytardilar va aytdilarki, "Men to Muhammad sallallohu alayhi vasallam rasulim haqida xabar topib kelmaguningizcha bir qultum ham suv ichmayman" deb turib oldi. Onalari, "Jon bolam, qayerdan topaman? Axir u sening do'stingni qayerdaligini ham bilmayman-ku" dedilar. Shunda Abu Bakr Siddiq Hazrati Umar radhiyallohu anhu da singlisi Fatimani oldiga boring dedilar. U musulmon bo'lib hech kimga bildirmasdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni eng yaqin sahobalaridan boshqalari bir-birini musulmon bo'lganini hech kimga bildirishmasdi. Abu Bakr Siddiqning onalari o'rinlaridan turib majbur bolasi ertaga nobud bo'lib qolmasligi uchun bir qultum ham suv ichmaslikka qasd qilganligidan qo'rqib Fatimani uylariga bordi Hazrat Umar singillar. Eshigini taqillatganda ichkaridan u ayol chiqdi. "Men Abu Bakr Siddiqning onasi bo'laman. U Utbaning qo'lida qattiq kaltaklanib uyda yotibdi va Rasuli Muhammad do'sti haqida ma'lumot so'rayapti. Seni oldinga yubordi" dedi. Bu fitnamikin deb qo'rqqan Fatima, "Men Abu Bakr degan odamni ham Muhammad alayhisalom degan odamni ham tanimayman" dedi. Shunda Abu Bakr Siddiqning onasi, "Bilmadim qizim, o'g'lim og'ir ahvolda yotibdi. Seni oldinga yubordi. Xohlasang birga borib ko'r" dedi va orqasidan asta-sekin Fatima birga bordi. Yo'lda bu narsa to'g'rimikin, fitnamasmikin degan qo'rquv bilan Abu Bakr Siddiqning uyiga bordilar. Azizlar, islom odamlarda bir-biriga begona bo'lsa ham iymon bilan ota-bola do'st qilib yuborar ekan. Hozirgina Abu Bakr Siddiqni tanimayman deyotgan Fatima ayol eshigidan kirib Abu Bakr Siddiqning holini ko'rib, o'z otasini azoblanib turganini ko'rganda yig'lab yubordi. "Ya Abu Bakr" dedi. "La'nat bo'lsin. Nima qildi sizni bular?" dedi. Shu holatda yotgan Abu Bakr, "Qo'y meni ey qiz" dedilar. "Rasulim haqida xabar ber." Yuraklarim ezildi. "Payg'ambarim Muhammad sallallohu alayhi vasallamga nima bo'ldi axir?" dedi. Shunda sekin oldilariga kelib Fatima, "Ya Abu Bakr, Muhammad sallallohu alayhi vasallam yaxshilar, Arqamani uyiga berkitib qo'ydik. Salomatlar" dedi. "Meni oldiga olib boringlar" dedi Abu Bakr Siddiq. "Axir turolmaysiz, oyoqlaringiz ham singan, yuzlaringiz qonagan, shishgan.
oboringlar boshqa gap yo'q deb turib oldi va onasi bilan Fatimani yelkasiga qo'lini qo'yib oyoqlari sudralgan bazur holatda Rasulimiz alayhissalotu vasallam oldiga bordilar. Payg'ambarimiz alayhissalom arqama xonadonda yotardilar. Shunday kirishlari bilan Rasululloh o'rinlaridan turib ketdilar. Qarasalar, jonajon do'sti bo'lgan, birinchi sahobasi bo'lgan Abu Bakr Siddiqning yuzini tanib bo'lmas edi. Barlarga bostilar. Shu payt azizlar ajib bir holat bo'ldi. Ayni mana shu holatni agar bir insonga nasib qilsa, bilmayman qanday so'rardikin. Rasulimiz alayhissalotu vasallamdan Abu Bakr Siddiq duo so'rash imkoniyatini ko'rib qoldi. Rasulimiz alayhissalom duo qilishliklarini xohlab qoldi. Nima deb o'ylaysiz? Nima deb so'radi Abu Bakr Siddiq? Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, mani azobladilar, mani dardimga shifo so'rang deb duo qilishni so'radilarmi yoki jannatni so'radimi? Nimani so'radi? Hech kimning hayoliga kelmagan narsani so'radi. Haqiqiy musulmon farzand so'raydigan narsani so'radi. Ya Rasululloh dedilar. Tashqarida onam turibdilar. Duo qiling, onam musulmona bo'lsinlar. Ona mu'mina bo'lsinlar dedi. Payg'ambarimiz alayhissalom bu gapni eshitib qo'llarini duoga ochdilar da Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning onasiga iymon ato qilishligini so'rab duo qildilar. Birdan Abu Bakr Siddiqni onalarining ichkariga olib kirdilar. Kirishi bilan Rasulimizni ko'rib, "Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu" deb iymon keltirdilar. Abu Bakr Siddiq yig'lab yubordilar, onalarini quchoqladilar. "Muborak bo'lsin mening musulmon onam, iymon muborak bo'lsin" dedi. Axir onasi musulmon bo'lmasa do'zaxda kuyishidan qo'rqqan bu farzand uchun onani musulmon bo'lishligidan ortiq baxt bormidi? Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuning hayotidagi eng quvonchli, eng baxtli kun uning onasini musulmon bo'lishligi edi. Kiryotganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yomon ko'rgan ayol sevib chiqdi. Kiryotganda johila bo'lgan ayol musulmon bo'lib chiqdi. Kiryotganda Rasulimiz alayhissalotu vasallamga adovatda turgan ayol sahobiya bo'lib chiqdi. Oddiygina bir mu'min musulmonda mushrika onasi bo'lgan ayol mu'min musulmon taqvoli bir insonni mu'mina onasiga aylandi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu yegan jarohatlarini ham, yegan kaltaklarini ham unutdi. Chunki uning uchun katta mukofot validai muhtaramalarini muslima bo'lishligi edi. Farzand eng yaxshi narsani shuning uchun onasiga aylanish kerak azizlar. Duo qilganimizda o'zimizga emas, onamizga ko'proq duo qilishimiz kerak. Hamma fazilatlar, hamma yaxshi narsalar onamizga bo'lsinki, biz mana shu sahobalar va Rasulimiz alayhis solom. Uhudda juda qattiq jang bo'ldi. Umraga borayotganlar Uhud shuhadoi Uhudni ziyorat qilyaptilar. 70 sahoba o'sha joyda shahid bo'ldilar. Ularning ichida Hazrati Hamza radhiyallohu anhu ham bor. Hamza radhiyallohu anhu da payg'ambarimiz alayhisalom ko'p yaxshi ko'rardilar. Amakilari ichidan u zot eng ko'p rasulimiz alayhisalomni himoya qiladiganlar edi. Payg'ambarimiz alayhisalom Hamza radhiyallohu anhu amakilarini maqtab aytardilarki, "Amakim Hamza odamlarga qarindoshchilik, siylai rahmni namuna qilib ko'rsatib bergan zot" derdilar. Aslida Hazrati Hamza radhiyallohu anhu da iymonga kirishligiga ham eng birinchi mana shu qalbidan siylai rahm jiyanlariga bo'lgan mehri bo'lmadimi? Ovda edilar, bo'lmasa Hazrati Hamza radhiyallohu anhu arslon ovlardilar. Ovdan kelganlarida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni masxara qilib u zotni qiynaganlarni haqida Hamza radhiyallohu anhu da ayoli yig'lab turib, "Jiyaningizni utba urganini eshitmadingizmi? Ular uni xor qilganini eshitmadingizmi?" deyodilar. Hazrati Hamza o'rinlaridan turib ularni oldilariga bordilar. Hali iymonga kelmagan edi. Musulmon emas edi. Oldilariga borib, "Meni jiyanimni, Muhammadimni agar xafa qiladiganing bo'lsa, mana oldimga chiqing" deb keldilar. "Shu zohoti mana musulmonman, kiming endi chiqasan oldimga" degan edilar. Asosiy iymonga kirishliklari ham mana shu siylai rahm, rahim bilan kirib keluvdilar. Shuning uchun payg'ambarimiz alayhissalom bu amakilarni ko'p yaxshi ko'rardilar. Lekin Uhud kuni shahid bo'ldi. U zotni nafaqatgina o'ldirib qo'yishdi, o'zingizlar bilgan Musla voqiyasi bo'ldi. Kofirlar hali insoniyat tarixida qilmagan ishni qildilar, Musla qildilar. Musla degani o'liklarni tanalarini kesishlik. Burunlarini, quloqlarini kesib tashadi qancha-qancha sahobalar. Hazrati Hamzani yuragi qorinlarini yorib, jigarlarini chaynab yubordilar. Hatto payg'ambarimiz alayhissalom shu holatni ko'rib yig'ladilar.
yığıladılar. Keyin sahabalar hammaları özünü karındaşlar için yığılaganları da Hamza amakimni orkasından menden başka yığılaydıganı yok deyip yığıladılar. Bunu kılgen kim idi? O şu vahşi idi ismi. Vahşi bugün Kara Habeş idi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Mekke fatih kılınadı o günü Mekke'de hammaga omonlik e'lon qilinadi dediler. Qaysi bir musulmon chiqib hatto go'dagi ham palonchi meni himoyamda desa u himoya ostida. Kim palonchining uyiga kirib olsa himoya ostida. Omonlik beradi deb e'lon qilib bir nechtalariga omonlik e'lon qilmagan edilar. Palonchi, palonchi, palonchilarni ko'rsanglar jazolashga ruxsat beraman, ularga omonlik yo'q. Ularning ichida amakimning qotili vahshiy ham bor dedilar. Unga omonlik bermadi azizlar. Omonlik yo'q dedi. Lekin Rasulimiz alayhissalom hujrayi saodatda o'tiruvdilar Makka fath kuni. Eshikdan vahshiy kirib keldi-ku. Amakilarining qotili jigarini yordirtirishga sabab bo'lgan. Rasulimizning ko'zlaridan duv-duv yosh to'kishga sababchi bo'lgan qora qul kirib keldi. Rasulimiz hayron qoldilar vahshiyni ko'rib. G'azablari turibdilar. Lekin u kirib turiblar. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu dedi. Rasulimiz alayhissalom nima dedilar? La'nat aytdilarmi, yo'qol dedilarmi? Unga qarab marhabo dedi, xush kelibsan dedilar. Chunki u endi iymon keltirdi, u birodar bo'ldi azizlar. Lekin Rasulimiz alayhissalom unga aytdilarki, nima qilding, nega amakimni bunday qiluvding deydilar. Men faqat qullikdan ozod bo'lishlik uchungina shu ishni qildim dedilar. Peygamberimiz aleyhisselam şuraya kursun, ey Habeş dediler. Seni keçiremem, lakin senden iltimas, mene gözümde korunmayayım başka dediler. Çünkü mabada senge nisbeten yaman hayal kalsan, bir mu'min musulmange nisbeten bulmasın diye manada ettiler aslında. Arazmaz. Lakin bundan artık keçirimliyken namuna yok bizge azizler. Nege biz keçir almayımız? Nima uchun boshqani qo'ying, begonani qo'ying, nega hatto bitta aka-uka bir-birimizni kechira olmayapmiz? Xatolarimiz bordir, kamchiliklarimiz bordir. Bir jamiyatda yashayapmiz, kimimizdir qo'polroqdirmiz, kimimizdir dag'alroqdirmiz. Lekin hammamiz mu'minmiz-ku, musulmonmiz-ku azizlar. Dunyoni bir burchagida bitta musulmonni vujudi titrasa bizning qalbimiz larzaga kelish kerak. Dünyada her bir mu'min Müslüman, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam birbirleri bilen bir ağa ini dediler. Biz ise bir cemiyette yaşayıp, bir vatanda, bir yurtta yaşayıp, birbirimizi keçire almayız. Resulümüz aleyhissalatu vesselam hiç kaçan lanet aytıp kargamadılar. Biz kargaşka utfet yapmışız. Az yine bir adam yamanlık kılsa kargaymış. İnternette korumaydıken bu kaldım, doğrusunu aitsem. Kirsiz bitti adam bitti hata kılıp koygen bosa tuhtamazdın onu kargıyımız. Müslümanlıkta himaye kıl yapmış goya ki. Dinimizde himaye kıl yapmış. Lekin himayeni ham Resulümüz aleyhissalatu vesselam'ın adab çekerizde kılışımız gerek. Hakaret deyimiz. Keçir almayımız birbirimizle. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam secde kılıp durdular Kabe'ni aldı da. Nima qildilar? Kopirlar kelib, hayvonni ichini, qornini yorib olib kelib, boshlariga kitirib qo'ydilar. U bosh uchun jonimizni berishlikka loyiqmiz azizlar. U boshni uchun butun umrimizni berishga rozimiz, lekin shu boshga badbaxtlar olib kelib, najosat kiydirdilar. Sahobalarning birortasi hali oz edi, kelib olishlikka jur'atlari yetmadi. Qo'rqib turdilar. Go'dak holatida turgan Fatima Zahro onamizgina kelib oldilar. Bilasizmi, dunyoda eng ota uchun qiyin holat qanday holat? Farzandini oldida behurmat bo'lish. Qizlarini oldida, suyukli qizini oldida Rasulimiz alayhissalom haq Allohga sajda qilib turgan holatida mana shu beodoblik bo'ldi. Qizlari yugurib kelib boshidan axlatlarni oldilar, mahkam quchoqlab yig'lavordilar. Yig'lavorib, haligilarga la'nat aytdilar. Rasulimiz alayhissalom, qizim, ular bilmasdan qilyaptilar dedilar. Ular bilmasdan qilyaptilar dedilar. Faqat shunaqa deyardilar xolos. Ular bilmasdan qilyapti-da deyardilar.
qarg'amadilar. Agarki Rasulimiz alayhi salatu vasallamning bir tomchi qoni yerga tushganda yerni o'ntar so'ntarini chiqarib yuborishlikka amr qilgan edi Alloh. Qachon qarasa, hatto muborak dahallariga kamon o'qi kelib tekkanda ham yengilari bilan qon to'xtatib oldilar Rasulimiz alayhissalom. Qonim yerga tushmasin dedilar. Ummatga balo kelmasin dedilar. Kofir bor, musulmon bor yerda aralash. Lekin biror marta azizlar qarg'amadilar, hammani kechirdilar. Modomiki biz ummatlikni da'vo qilar ekanmiz, kechirimlik bo'la olaylik azizlar. Allohdan uyalaylik. Alloh haqqazza va jalla bizni gunohlarimizni kechirib turibdi-ku. Andisha qilmaymizmi? O'zimiz o'ylanaylik, shu yerda o'tirgan hammamiz, mayli, boshqani hayotini bir chekiga qo'yaylik. O'zimizni o'tmishimizni bir o'ylaylik. Agarki o'zimizni aybimiz bilan mashg'ul bo'lib qolsak, o'zimizni gunohlarimizni o'ylanishlik bilan, tavba bilan avora bo'lib qolsak, boshqalar bizni ko'zimizga ko'rinmay qoladi azizlarim. Alloh arhamar rohimin ekan bizni kechirib turibdi. Odam alayhissalom bilan momo havo onamiz jannatda Alloh qilma degan ishni qilib qo'yganda birinchi bo'lgan ishi avratlari ochilib qoldi. Gunoh qilishiga avrat ochilib qoldi. Agar bizni ham gunohlarimiz uchun avratlar ochilib qolishlik bo'lganida ko'chada liboslik odam qolmasdi azizlar. Lekin sattorul o'yib ekan. Alloh gunohlarimizni berkitib turibdi ekan. Hammamizni qalbimizda shunday afsuslik gunohlarimiz borki, Robbim mana shu gunohlarimni farzandim bilib qolmasin deydigan. Qalbimizda shunday gunohlarimiz borki, odamlar bilmasinda ish qilib deydigan. Lekin biz hech xayolimizga keltirmaymizki, shu gunohlarni berkitib turgan Robbimiz Alloh ekanligini. Kino qilib qo'yib bersa nima qilar edik? Lekin Robbimiz bizni kechirib turibdi-ku. Qancha gunohimiz bor, yana boshimizni sajdaga qo'yib Robbim deb sajda qilyapmiz. Qancha gunohimiz bor, yana Alloh taolodan qancha narsa so'rab iltijo qilamiz. Ey Robbim, menga uni bergin, buni bergin. Agar gapirsak, o'ylasak, Allohning rahmatidan benasib emasligimizni, noumid emasligimizni bilib qalbimizga taskinlik beramiz. Alloh arhamar rohimin, bandalarini kechirguvchi deymiz. Alloh hammamizning gunohimizni kechiryapti deymiz. Lekin nega biz kechirmaymiz? Nima uchun jamiyatda keyingi paytda hamma bir-bir bilan janjallashadigan bo'lib qolyapti? Masjiddan namoz o'qib chiqib, mashinani olib chiqishlikda o'zidan janjal boshlanyapti. Masjidga kirdi, kechirimlilik haqida ma'uza eshitdi. Rasulimiz alayhi salomning odoblarini eshitdilar. Chiqib turib, mashina qo'yishlikda o'zida janjal boshlanyapti. Qanaqa degan gap? Masjidni oldiga kelib, mashinani bu yerga qo'ymang. Odamlarga xalaqit qilar ekan, mana bu yo'lni to'sib qo'yapsiz ekan, ey birodar. Ertaga bu yerdan yong'in o'tish mashinasi o'tadi, tez yordam o'tadi deb ichki ishlar xodimi aytsa, un bilan urushyapmiz, biz namozga kelyapmiz, sen kimsan deyapmiz. Qani odob? Biz Allohning baytiga kelib nima olib ketishimiz kerak azizlarim? Hammamiz o'zimizga namuna olaylik. Modomiki biz ummatlikni da'vo qilar ekanmiz, kechirimli bo'laylik. Agar kechirimli bo'lsangiz, bir sinab ko'ring. Har kuni kechqurun yotayotganda Rasulimiz alayhissalotu vasallam o'rgatganidek, "Men hammani kechirdim" deb uxlaylik, qalbimiz shunaqa rohat bo'ladi. Nega Rasulimiz alayhissalomni tushimizda ko'ra olmaymiz? Nega tushlarimiz ham alqash-chalqash bo'lib ketdi? Chunki qalbda kibr ko'paydi-da. Kim bilandir adovat qilganmiz, kimdandir haqqimizni o'ylaymiz, kimdir boshqani o'ylaymiz. Shuni hammasini kechirib qo'ysak o'ylamagan bo'lardik. Hammasini kechirib turib, agar biz Rasulimiz alayhissalomni o'ylasak edi, albatta tushimizga kirardi.